Kecha 28-iyul kuni tongda xalqimizning uzoq yillik dolbozlik san'ati an'analarini davom ettirish va rivojlantirishda katta hissa qo'shgan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Farg'ona viloyatidagi Vodil chinori xalq dorbozlik jamoasi badiiy rahbari Tursunali Polvon Mamajonov 75 yoshida vafot etdi. Telekanalimiz ijodiy jamoasi Tursunali Mamajonovning oila a'zolari va barcha yaqinlariga hamdardlik bildiradi. Farg'onalik dorboz Tursunali Polvon Mamajonov desa, kishi ko'zongida boshida do'ppi, egnida oq yaktak va belidan belbog'i hech qachon tushmagan milliy libosdagi haqiqiy o'zbek farzandi gavdalanadi. Ming afsuski, bugun endi ushbu inson oramizda yo'q. Farg'ona tumani Vodil chinori xalq dorbozlik jamoasi badiiy rahbari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Tursunali Polvon Mamajonov hech qachon shijoatdan to'xtamagan inson edi va u boshqalarni ham faqat yaxshilikka undardi. Endi men shunday o'ylaymanki, oqsoqollar men endi pensiyaga chiqdim deb yurmasin. O'zidan keyinga qoladigan bir narsa qilishga harakat qilish kerak. Hech bo'lmaganda mahallasiga bolalar o'yingoh qilib qo'ysin. Palonchi ota qilib ketuvdi shuni desin odamlar. Eslab yuradi, bolalar eslaydi shuni. Endi buni har bir odamga tavsiya qilaman. Ma'lumot uchun Tursunali Mamajonov 1949-yilda Farg'ona viloyatining Vodil qishlog'ida tug'ilgan. 2024-yilning 28-iyul sanasida esa yorug' olamni 75 yoshida tark etdi. Marhum Farg'ona viloyat hayvonot bog'i tashabbuskori faxriy ekolog bo'lgan. Uzoq yillar davomida Shohimardon qishlog'ida tomoshalar ko'rsatib kelgan. Birinchi darajali mehnat faxriysi ko'krak nishoni bilan ham taqdirlangan edi. Tursunali Polvon har ikki gapni orasida otamjon ejja ajoyib davr bo'ldi-da. Mana endi san'atimizni ko'rsatadigan davrimiz keldi-da deb mazza qilib gapirgan kunlari. Yayrab. Nimasini aytasiz, ayniqsa bizni askiyamizni ayting. Deb yayrashib kulishib. Yaplashib. Turar edik. Ismlari Tursunali, familiyalari Polvon bo'lib xalqqa singib ketganda. Chunki shu ism bilan familiyalariga mos turishlari ham xalqqa singib ketganda. Biz rozo bo'ynimizga shariflarni o'rab, dublonkamizdan qalarani ober. Yoqatdi qo'lyapti sovuq. Telbayimni qulog'ini ham shurib ko'r. Desa yana hojaga ro'paramizda turadilarda o'sha yaktak, ko'hray ochiq. Ustilariga bitta to'ntaja olarlar, ichkarida o'sha chorsi. U hojagami qishga rosa qalin kiyingani u. O'sha milliy ustuvorchi qadriga yetib, qadrini bildirib o'tdilar deyishga hali tilimiz bormayapti. Sabr qanoat. Omon Tursunali Polvon hamisha har hayot tiriklar albatta qalbimizdalar. Mening yurtim telekanali ijodiy jamoasi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, bir necha davlat mukofotlari sovrindori, milliy dorbozlik va polvonlik xalq jamoalari asoschilaridan biri bo'lgan marhum Tursunali Mamajonovning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiradi.